elektrolitik dissotsiyalanish 69 to'qqizinchi test o'zbekcha to'plamda 65 beshinchi test ruscha to'plamda kaliy gidroksid eritmasiga vodorod bromid qo'shildi olingan eritmada bramid, bramid anionining konsentratsiyasi 0.015 butun nol o'n besh mol taqsim litr psh teng ikki bo'lsa kaliy ionini toping eritma hajmi to'rt yuz milllitr alfa yuz ya'ni bir kaliy gidroksidga qo'shamiz vodorod bromid hosil bo'ladi demak kaliy bromid plyus suv olingan yaritmada brom ionlarining konsentratsiyasi ya'ni nol butun nol o'n besh nol butun nol o'n besh bu endi kaliy brom tagiga yozmaymiz agar psh ikkiga teng bo'lsa vodorod bromid ortiqcha bo'lgan vodorod bromid ortiqcha bo'lgan va vodorod ionlari va brom ionlariga ajralgan hosil bo'lgan kaliy bromid ham kaliy ionlari va vodorod ionlariga brom ionlariga ajraladi umumiy mana shu yerdai brom ionlari nol butun nol o'n besh ho'p vodorod bromid ortiqchaligini qayerdan bildim chunki muhit kislotali ph ikki bo'lganda muhit kislotali bo'ladi vodorod ionini konsentratsiyasi uni usti minus ikki nol butun nol birga teng bo'ladi mana bu yerda vodorodni konsentratsiyasi nol butun nol bir bo'lishi kerak bu yerda broma ham 0.01 nol bo'lishi kerak 0.015 bo'lishi uchun mana bu yerda brom nol butun bo'lishi kerak nol butun nol um bo'lishi kerak kalia nol butun bo'lishi kerak kaliy bromid ham 0.005 hosil bo'lgan bo'lishi kerak bo'lsa xo'p, olingan demak Kali ionini toping

bu konsentratsiya mana kaliyonni konsentratsiyasi 39 to'qqiz taqsim mol bu kaliy no molyar massasi bu yerdan mol taqsim litrdan mol chiqadi birinchi keyin molni gramm taqsim molga ko'paytirsak gram, gram chiqadi massa demak hisoblaymiz demak 0.078 butun chiqdi agar milligramga o'tadigan bo'lsak 78 sakkiz bo'ladi bizda javoblar hammasi milligramda berilgan o'sha uchun a varianti olamiz yetmish sakkiz milligramm